Assalomu alaykum hammaga. Men hozir Lancaster Texas'daman. Shu yo'lilikki prachtin ishlarimni, o'sha kirlarimni yuvib ketmoqchiman. Endi standart o'sha amerikanskiy o'sha kir yuvadigan bir anaqa joy bilan tanishtiraman. Endi bir anaqa namunasida, o'zi hamyoqda butun Amerika bo'yicha mana shunaqa. Mana laundry. Kir yuvadigan joyga ham keldik. Mana mana shu yerda odamlar har xil kirlarni yuvadi. Mana mana shunaqa payt imkoniyat bo'ladi, mana mayda-chuyda tangalarni ishlatib olishga. Endi birlarda zidachi qaytarib urishadi. Men endi ko'plarda mana shu odat yig'ilib ketaveradi kilolarda, keyin qayerdir ishlatish kerak. Mana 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 shuni laundryga ishlataman, bu aniq 25 sentlikda, o'sha 25 sentlik. Har qanday yubileyni aniqlarga chiqarishadi, masalan, mana anaqa Georgianiki shoptoli emblemasi bilan har xil anaqalarga an'analarga juda ajoyib. Mana mana shu laundry. Hozir endi ertalab odam ko'p emas. Endi hammani uyda o'zi laundry bor. Kamlar foydalanadi. Vashi katta joy. Mana mana bitta agar 25 sentlik bo'lmasa maydalab yuboradi deb pulni. Xo'sh, mana 4 dollarlik ancha kir ketadi. Qachta mundoq. Tangalarni tashab, to. O'sha. Mana tashab bo'lgandan keyin start i boshlaydi. Keyin mana bu quritadigan joylarda. Xo'sh, mana bezafarlik qoidalari bolalarni mana aravachada imkon bermanglar, ana qilish kerak, ish qilib aravani chetga olib chiqib ketmanglar. Конечно, hamma yerda kamera juda ko'p bo'ldi. Hamma yerda. Xo'sh, bo'ldi. Anaqa mana kir yuvadigan mashinalarga ko'p anaqa siqib tiqib yubormanglar ichiga kirlandi ishotdi. Endi to'g'ri yaxshi bilmaydi o'zi. Bosh oxirgi yuvish 7:30 kechasi ekan. Endi hamma yerda har qanaqa qoida, bir xil joylarda 24 soat ishlaydi, bir xil joylarda mana shunaqa chegaralangan vaqt. Bir xil joylarda masalan, shuna kir tashib ketasizlar, o'zligi yuvib berishadi, taxlab berishadi. Nu, har bitta poundi pulli bo'ladi, o'sha. Har bitta poundi 450 g, qarochi pulli. Ну, har doimdagi ko'p joylarda mana shunaqa mashinalar qo'yib qo'yishadi. O'sha napitka, snacks, o'sha shokolad har xil narsa sotadigan quick snack. Televizor ko'rib taxlash, kun bo'yi reklamalar ham yo'q. Mana ispan tilida, angliz tilida qo'yishadi. Mana sintetiskiy anaqalarni past gradusda quritiladi deyapti. Haqiqatan men bir marta gazsiz ishlaganimda baland anaqaga temperatura qo'yibchi tutatib yuborganman butun gasinsan pожарныйlar ishlab ketgan sistemalar. Man sababli butun gasinsani, короче, evakuatsiya qilishgandi. Ну, xudo shukr, meni haydab yuborishmagan. Ogohlantirib berishgan. Mana mana shunaqa ishlar. Ko'p joylar yopilgan mana arendaga berib qo'yishgan. Arendaga qidirishyapti-da odam. Chunki endi hozir Amazon online shopping bozor qilishli bo'lib ketgan. Internet orqali o'shani ko'p joylar hozir ko'tarmayapti, buni arendaga olish. Mana shunaqa ishlar. Shunaqa qilib bu videoni ham sekin yakunlayman. Sog'-salomat bo'linglar. Yaxshi yuringlar. Yaxshi kayfiyatlarda keyingi videolarda xabarlashguncha xudo xolasa. Tinch bo'linglar. Chinese food. Китайский ovqatlar вообще McDonald's, Burger King hammasini qo'shganda ham mana shu китайский ovqatlar ko'proq bo'lsa kerak hamma yerda. Har bitta qishloqda, har bitta shaharchada hamma yerda bor-da.